Bugun biz Roblox o'yinida mana shu maktabdan, mana shu nima domladan qochishimiz kerak ekan. Bo'lmasa bugun Jo'ram bilan birgalikda shu o'yinda shu o'qituvchidan qochamiz. Bo'lmasa ketdik, tayyormisiz? Tayyor. Bo'lmasa sizlar bemalol obunachilar bilan salomlashishingiz mumkin. Qani do'stlar, bugun biza mana shu semiz o'qituvchidan qochishimiz kerak ekan. Hamma yoshlikda qilgan bu ishni, hamma qochgan. Bizga maslahat berib turinglar. Biza o'z vaqtimizda kelib chiqib qochamiz. Yomon ekan bu qaranglar. Xo'sh, mana stulchani olamiz. Ham qizil bosish kerak ekan. Boqdingmi? Man topdim. Qochdim, qochdim. Tanaffus bo'ldi, chiqish bo'ldi. Ketdi. Man qochdim. E. E. E, e, e. Hop. Man qochdim, bolalar. Bular qolib ketdi, qochdik. Buni? Ha, Yo'q. ham olamiz, ham bu yerga qo'yamiz. Hop. Ha, keling, mana bu yerga chiqamiz. Ketdi o'sha. Yo'q. Parta yo'q ekanmi? Mana shu ustiga chiqsangiz bo'ldi-ku. Qo'sh, qo'sh, qo'sh. Bolalar, nima deysizlar? Sizlar ham maktabdan qochganmisizlar? Kommentlar to'liq yozib ketinglar. Pastda qilyapti, stulchi. Mana, yo'q, pastda qilgani yo'q. Mana chiqdi, mana. Ne? Voy, bola qaranglar. Ha, chiqolmayapsizmi? Mana. Voy, ana qarang, chotki bo'ldi endi. Aha. Mana qarang, qarang. Hop. Mana chiqib oldi, ko'rdingizmi? Bu juda ham oson bu. Man pastga tushaveradi. Do'kon bosmaganga. Chiqish bo'ldi, tezroq bo'lish kerak, qochish kerak bu yerdan. Hozir maktabda tutib olishadi bizni. Maktabda tutib olishadi hozir bizni. Tezroq qochish kerak, tezroq bo'ling. Tepasiga chiqingda. Ha. Shunday sakrab yurish kerak sразу. Sakrab yurish kerak oldinga. Pastda qilyapti. Yo'q, pastga qilmayapti-ku mana. И Mana kim u? Pastga qilmayapti, mana chiqsa bo'ladi mana. Ha. Mana, hop, mana, osongina o'zi, hoppa, hop, hop. Hop. Shuncha. Hozir man buni Bolalar, nima deysizlar? O'tib yo'q shu yerda. Man buni. Man buni bosishim kerak ekan. Ha. Go, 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 bolalar. Maksimalniy like, подписка, kommentariyada yozishni unutmanglar. Ham har bitta sinfda bo'ladigan vatan o'quvchimi deyman. Har bitta kommentni bir o'zimiz o'qib chiqib javob beramiz. Birortasi kommentariyalar e'tibordan nazardan chiqib qolmaydi. Chetda qolmaydi e'tiborimizdan. Qani siz jigar? Qayer hali shu yerdan o'tolmayapsizmi? Manda chot ochilmayapti. Yo, o'zim o'tib beraymi yoki? Hamma ochilmayapti. Nima? Qaysinda bosh? Nima o'tib bo'lmayapti bu yerdan? Chiq. Nima chiqib bo'ladi? Bu chiqib bo'ladi. Yo'q, chiqib bo'lyapti. Tepaga chiqyapman. Mana bu reshetkali joy bor ekan, shu yerda. Ocholmayapman-da. Qanday reshetkali joy? Kalit nimadir kerak deydi. Mana bu knopkani bosish kerak-ku. Nima bunday bo'lyapti o'ylayman. Knopka, qizil knopka bormi? Bosdim. Bosilmaganda shu sizni qarang. Bosdim, hammasi orqaga qaytib qolyapti. Qayta-qayta bosish kerak. Qanday men endi oldizga borsam bo'ladi? Bo'lmayapti, yo'q, bor bo'lmayapti. Qani bolalar? Bor bilamizmi yo'qmi shu yerga? Yozib ketinglar kommentga. Kimni o'yini qanday? Yozib ketinglar, birma-bir o'qib chiqamiz. Voy. Kalli o'sha chiqsa kerak. Voy, kutyapman, tez bering. Chiqish bo'ldi, tezroq bo'ling, qochish kerak. Chiqishmagan vaqtda qochish kerak edi. Yana qizil knopkani bosish kerak, bosilmagan. Bosdim. Xo'sh. Qarang, qarang. Ketib qo'ydim. Bosilmagan-u. Bosdim, mana qarang. Bosdim. Xo'sh. Ha? Hammasi orqaga qaytib qoldi. Tezroq boring, tezroq boring, boring, boring. Qani, qani, qani. Ey, bermay ochaman, shoshmay ochaman, boshqa qaytib kiraman. Xo'sh, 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 xo'sh. Bola endi shunaqa bo'lib qoldi, hozir birgalikda qaytamiz. Judayam o'zi oson, o'zi o'tib ketamiz sразу. Sizlar bir dona like bossangiz bo'ldi videoga. Mana, menda ochiq bu, qanaqasiga sizlar qilib. Yana tanishtirishni aytdim do'stlar, oldingi kunda aytdim. Bu mana shu boshim tepaga kirib qoldi. Qarang, nimanidir bosish kerak emasmi? Shunda. Boshqa o'yinimiz bo'lmasa siz bilan. Boshqa o'yinga kiramiz bo'lmasa. Manda chiqib ketyapti bittada, qanaqasiga? Yo, mana bir ochiq bo'lishi kerak o'zi lekin. Kalbosh boshdan. Kalbosh boshdan o'qish kerak. Chiqmayaptimi? Ha? Bo'ldi, bo'ldi, chiqing bu o'yindan, chiqing. Давай, chiqing bu o'yindan. Qo'polchi bor ekan. Shuni o'yin tavsiya berasizlar, bola komment yozib ketinglar, qanaqa o'yinlar o'ynab turaylik. Snayperski go'mi? Go'mi? Ketdi. Bola oldin yozib ketinglarchi, kim qanaqa zo'r o'ynaydi, kim zo'r, kim bot o'ynaydi ko'ramiz. Kimdir oldindan hisob yozib ketinglar, hisobni kommentariyada. Bir-biriga o'zimiz o'qib chiqib javob beramiz. Men kirdimi? Mana. Go'mi? O'zbekiston. Давай, ketdi, ketdi. Ha, bo'ldi. Shu sizmi? Albatta. Man boshqa kishi. Yoramizlar. Go'mi? Qaysi uydan? Desert. Kim aytdi? Ham sizniki bilan manikimi? Давай. Hozir desert. Tashlaymiz. Do'stlar. Ko'rdingizmi? Man Bu o'yin sotib olmabdi pulga. Mayli bo'lmasa bolalar, yosh tashlaymiz hozir. Yutib tashlaymiz. Kim birinchi? Hech gap emas bizlar uchun bu yutish. Yomon bu dahshatli o'yin ketadi lekin. Qani xatasi? Hatto joydaman. Voy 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 voy. Man nimadim? Man snayper, man yoshligida snayper. Yomon headshot yedi bola. Yomon headshot yedim man. Давай. Do'stlar, ham. Oybekni qaytaring menga aytinglar. O! Mayli, mayli, mayli. Xafa bo'lmang. Bir safar, ha, bir safar. Bolalar. Buyog'i yo'q tashlaymiz endi. Buyog'i yo'q tashlaymiz. Oybekni qaytaring topishimiz kerak. Kim yutadi bola yozib ketinglar. Yozib ketinglarchi kim yutadi. Voy voy voy. Mayli, No, mayli, no. mayli. Yana bir marta. Ha. Ko'rib turadi. Qo'ysangchi endi. Bahona qilmasangchi endi. Kerak emas bahona qilish endi. Qani siz nima? Man shu yerda. Shu yerdaman. Oybek Toshkentskiy. Va qayerda siz nima kristal qilib yuribsiz endi? Bunday qilmang. Yaxshi ish emas bu. Man kristal qilmayman. Bo'ldi bo'lmasa. Ey, kutilmaganda, уже без шанс. Без шанс. Gap yo'q ekan. Dahshatli. Kim yutadi deb o'ylaysizlar bola? Taxmin счёт yozib ketinglar. Oldingi o'yinda Oybek ko'rmagandi. Bunda. Oo, headshot. Balki. Yomonlikka boshlab ketmoqchi edim, impor bo'lmadi. Keyingi safar, bolalar. Albatta. Man. Ko'rishga ulgurmaysiz. O'sha endi topdim degan. Man. Bo'ldi. Bolalar, yutib ketamiz hozir bizdan. Yaxshi. Hozir shunday yutib ketamiz. Yo'q. Без шанс, братан. Брат, balki 3. Qanday bu 4-3 bo'lyapti? Ножницы qilamiz, do'stlar. Qani? Qolyapti, Pichoq bolalar, bilan, qatnashyapti. yo'q, bilamiz. Qani, Oybek, Oybek. Bola, qolyapmiz-u, поддержка qilinglar. Shimni borish kerak. Давай, давай, давай. Mana Oybek, Oybek. Oy, Ha. давай shu oxirgi shot. Pichoqni. Go'mi? Go'mi? Qani, do'stlar, nima deysizlar? Go. Kim yutadi deb o'ylaysiz? Taxmin shot yozib ketinglar. Dahshatli qonli o'yin bo'lyapti-da. Qanisiz, qanisiz, ha, sizniki. Ey, победа! Gap yo'q, lekin tan berdim. Gap yo'q. O'zbek siyladi nima? Rematch, давай, rematch bosing. Ketdi сразу. Qayta, ha? Десятка endi. Dastda. Hammamiz yoshligimizda o'ynagan o'sha dast. Har birida bitta o'ynab chiqamiz. Kontorchilar. Offshotni Серьезно, kontrchilar bu joyda yaxshi biladi manimcha. Kontorchilar bormi? Lekin yomon ketadi. Yo'q, bu Без do'stlar. Qanaqasiga, bolalar, qanaqasiga? Shu oxirgi 5-shot boshimizdan oldin bitta shot beramiz. Man nima dedim? Nima dedim, do'stlar? Yomon lekin. Oybek, qani? Ye. Man bitta shot, bitta shot. Hech narsa emas, do'stlar. Hali oldinda. Bolalar, Like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar, buni ham yutamiz. Mayli deb qo'yaveringlar, bolalar. Hozir ketamiz. Oo. Man sani ko'rdim. Headshot. Ha, ataylab bo'lsin berdim. Mayli qo'yaveringlar. Mayli. Ikkita shot. Ikkita shot. Shu hamma kutgan. Shunga. Ye. Ye, nima bo'lyapti, bolalar? Beshinchi shotda. Eski xona. Mayli, mayli, mayli. Hech qisi yo'q. E? Qayerdasiz? E. Oybek. To'xta. Yomon. Ey, mana. Bu hisobga emas. Yo, do'stlar. Besh. Давай yana. Man beshta shot qilaman dedimmi? Shunaqa. Ketdi boshqasiga yana. Build Mayli, bir marta imkon berdim. 1-1 gol bo'lishi uchun bir marta imkon. Mayli. Qo'yaveringlar. Va to'rttani emasda kim yutishini aytib turinglar, shu bizga hozir adashmasam katta zona. Shag berolmaymiz. Qayerdasiz? Mana haqiqiy monster sniper. Gap yo'q, gap yo'q. Zo'r, ajoyib. Qani, do'stimdan. Do'stim, qanisiz? Man sizni ko'rdim. Sizchi? Ye. Без прицел, do'stlar. Man imkon beryapman, mayli endi. Imkoniyatda bu ham bitta shans. Изи. Ana, qayerdasiz? Ё-моё! E, Eee. qanaqasiga e? Oldingi yutqazilgan amallar olyapti. Ё-моё, qayerdan bu? Dahshatli. Qayerdasiz, qayerda? Topilmayapti sizlar. Bu yo'lda yo'q. Pastda. Do'stlar, Mayli, mayli. Bolalar, jigarlar, aytdim qo'yib berdim deb. Yo'q endi. O'zimiz dahshatli o'yin ko'rsatamiz. E? Qayerdan ovoz eshitilyapti? E, men otdimmi? Qanaqasi tegmayapti bola? Ya, bu pulga sotilgan. I. Hamma. Dahshatli zarbalardan bittasi, lekin Tashoq uyga kiramiz. Böyle endi jiddiy o'yin qilishimiz kerak. Qo'yavering bolalar. Baribir o'zimiz olamiz. Taxmin shot yozib ketaveringlar. Yo yo yo. Fu. Fu. Yetib oldi. Yomon. Headshotdan. Dahshat bo'ldi-yu. Voy! Yutqazib qo'ydim. Qo'yaveringlar bolalar. Aytdim-u, shot beraman deb. Mayli, mayli. Mayli, mayli. Ketdi. Ketdi-da. Bunisida 2-1 bolalar. Yutyapman hozir. Agar hozir yana yutsalar, shunada yana bitta qaytib tanlanadi. Agar man yutsam, уже man olaman. Yozib ketinglar, kim botos bu yerda? Kim? Oybekmi, Olimmi? Yozib ketinglar. Qani? Uy! Vu! Yaxshi do'stlar, birinchi shot Oybekda. Уже biz oldinda o'sha yutaverdik o'sha. Уже Oybek ritmda. Ritmga tushish kerak bu yerda, ritmda. Aytadi-yu. Uylaringizda top minus yo'q. Ritmga tushish kerak, bolalar, ritmga. Qo'ysanglarchi, kim? Kim bor, kimni yozib ketinglar o'zlaringiz, o'zlaringiz aytib ketinglar. Yo yo yo. Headshot, bro. Gap yo'q. Gap yo'q lekin. Oy. Gap yo'q. Zo'r o'yin bo'ldi. Bola, qo'rqmasdan oldin uramiz-u, jannat. Qanday? Nima bo'lyapti, bolalar? Yozinglar o'zlaringiz. Nima bo'lyapti bu shot, nima deyapti? Ha, do'stlar, endi biz mana. Gap chotki ekan. Dahshat bo'ldi bu. Remont ta'lim qilamiz, do'stlar. Bars tashlash yerlarni. Kim yutadi hozir shu yerda? Do'stlar, kim yutadi deb o'ylaysiz? Vo! Qoyilmisiz? Jigar, nima bo'ldi? Vo, do'stlar, ozgina omad yetishmadi. Keyin yana bitta o'yin bo'ladi. Rematch. Qaysini tanlaymiz? Qaysi? Grid bosamiz unda, ketdik. Grid mayli. Shu zonasi kerak. Oxiri chat yozib ketinglarchi. Kim To'g'ri. yutsa, o'sha g'olib bo'ladi. Prizimiz hech narsa. Просто. Belki-de. Hammamiz. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Biz esa sizlarga yangi kontent chiqarishda davom etamiz. Mana qarang, o'yinimiz qiziq bo'lishi uchun, to'y otmay turib, o'yinimiz qiziq bo'lishi uchun yutgan odam, yutqizgan odam yutgan odamni bir kun ertaga video chiqargunimizgacha shohim bo'ladimi? Endi soch olish bir nima emas. Shartda o'ynaymizmi, jigar? Shartda. Bo'ldi, tamom. Bo'ladimi? Dahshat shart beraman lekin. Hozir man ketib olaylik. Chalg'ib boshqa joylarga nodam o'xshayman. Bo'ldi, ketdi. Ё-моё! Уже nima shart beradi, do'stlar? Shohim. Siz kresap poylab turgan ekansiz. Do'stlar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Bir kun Oybek shu ishni qiladi. Nima shart beramiz? Qiynamanglar lekin, bolalar, qiynamanglar. Qani, do'stlar, давай, kommentariyada kutaman. Kommentariyada eng ko'p kulgili, eng cringe shart bajartiramiz o'yinni. Qayerasiz? O'tirman bir joyda kresap bilib. Qidirib topilmayapti-yu sizni. Mana. Vo! Ulgurmadim. Mayli, mayli. Do'stlar, bir marta imkon beriladi, tamom, jigarlar. Olimga жесткий shart tayyorlab qo'yinglar. Ye, qoch! Mana. Bu so'ygancha yana bitta shart. Shu o'g'irlashtirish kerak, shunaqa shartni shu so'yib olish kerak. Dahshat. Yomon, alamli so'yib ketishdi-yu, bolalar. Marhamat, aytinglar. So'yish kerak emas, qilolmadim. Nima deysiz? Chiqib ketyapti. Qaydasiz? Qayerdasiz? Indamasdan orqamdan kelib otyapti. Indamasdan orqamdan kelib otyapti. Do'stlar, bir nima deydi bu odamga? Bunaqa bo'lmaydi. Do'stlar, yutamizmi yo'qmi? Komment yozib ketinglar, ey. Давай, давай, Oybekka shart yozamiz, bolalar, Oybekka shart. Уже yana ikkita shot qoldi, tamom, ikkita shot. Oybekdan ikkita shot olish muammo emas biz uchun. Men endi o'ynayman deyman. Ha? Yaxshi otgancha o'padi deysizda. Albatta. Давай, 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 давай. Vo, уже ot topishni boshladi, do'stlar. Do'stlar. Ana. Do'stlar, hali ham. Давай, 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 ket, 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 ket. Mana, do'stlar, yaxshi. Bitta shot qoldi, bitta. Давай, давай, давай. Kutib turinglar, Yaxshi, bitta yaxshi. oxirgi shotimizni olamiz. Shu bilan o'yinimiz Tugaydi, o'z nihoyasiga yetdi. Oxirgi shot. Voy! Voy! Hop, yana bitta imkon bizada bor, уже 4 bo'lishligi, yana bitta shot olish kerak. Давай, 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 do'stlar. Bunaqa qilmaymiz, do'stlar. Qani Oybek? Oybek, qani Oybek, Oybek, Oybek. Mana do'stlar, shartlarni kompyuterda kutaman. Nima Tamam. deyapti bu? Mana Hozir lekin gap yo'q. Oybek. Bolalar, shu bizning o'yinimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi videolarda ko'rishguncha.